roviydan rivoyatlar jiddu saxovat rivoyatda yozilishicha hakimlardan biridan shogirdlari so'rashdi hamma yaxshi hunarlarni zoyi qiladigan ayb nima u baxillik deb javob berdi yana so'radilar hamma ayblarning o'rnini bosadigan eng yaxshi hunar qaysidir saxovat deb javob berdi hakim va so'zda davom etdi saxovat behisht jannatining daraxtlaridan bir niholdirki haqning xushnutlik arig'i bo'yida o'sadi va shohi balandlikda oliy fazilatlarga ulanadi dunyoda yaxshi nom qozonish uning gulidir va oxiratda karomat va saodat topish mevasidir shuni yoddan chiqarmang kishi o'z mol mulkini insonlar uchun sarflamasa ulug'lik va sarafrozlik otini qo'lga kirit olmaydi hech qaysi sifat va hislat odamlarga xususan ulug' va davlatmandlarga judu saxovatdan yaxshiroq emas saxovat aslida yaxshi ot chiqarishning sababidir va ehson ko'ngil yaxshi ko'rishining boisidir roviydan rivoyatlar